Assalomu alaykum hammaga, qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari, sizlar bilan yana bir bor ko'rishtirganimdan juda ham xursandman. Sizlar barakot o'sganandasizlar, sizlar bilan har doimgidek tilab bo'ldi. Do'stlar, bugungi video roligimiz Andijonda sotilayotgan avtomashinalardan bo'ladi. O'sha Orzonadan, Orzonoqdan chiqaring degan obunachilarimiz uchun xudo xolasa, Orzon avtomashinalardan chiqarishga harakat qildim. 2700 dollarga Matiz bor. 3000 dollar atrofida Matiz 5lar bor, xudo xolasa. Sizlarga yoqadigan video rolik bo'ldi degan umiddaman. Yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlab bersizlar degan umiddaman azizlar. Ha, yana bir gap do'stlar, o'tgan video rolikda va'da qilganimdek, pul toparlar ham bor. 2-3 ta pul toparlardan ham qo'shishga harakat qildim. Video ma'qul kelsa, biz juda ham xursand bo'lamiz undan azizlar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar degan umiddaman do'stlar. Men sizlarga shu doim yaxshi niyatlarimni bildirib qolaman. Tinchlik, sog'lik, xotirjamlik sizlarga doim hamroh bo'lsin do'stlar. Video roligimizni boshlaymiz. Azizlar, mana bir boshdan boshlaydigan bo'lsak, xo'p, birinchi ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz sizlarga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Bu Lacetti o'zining muxlislari bor. Xo'p, 100 ming kilometr yurgan avtomashina Andijon viloyatida kirasiga orqa kirilovda bor, ichiga o'tmagan. Orqa bitta qaysidir kirilovda bor ekan, ichiga o'tmagan degan ma'lumot berilyapti. O'zi ichiga o'tgan mashina internetga chiqmaydi ham. Xo'p, narxi 7500 dollar narx so'ralyapti. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, talashib tortishib to'liq ma'lumotini bilib, ustiga ko'rsatib olishlari mumkin aslida, bexijolat. Keyingi avtomashinamiz, keyingisi ham birinchi pozitsiyadagi Gentra avtomashinasi 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Bosib o'tgan masofasi 6700 67 ming ekan, uzrasizlar. 67 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Holati yaxshi. Salondan 2017-yil fevralda olingan ekan mashina. Hyundai rul qo'yilgan, magnitofon qo'yilgan, tonirovka shumka qilingan. Mashina xudo xolasi ideal holatda, yaxshi. 9600 ekranlarini ko'rib turganlar endi 9600 dollar narx so'ralyapti. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bog'lanib olishni ham mumkin. Mana Cobalt minaman degan obunachilarimiz uchun mana endi 2015-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Euro avtomat garovka ekan. Cobalt minmoqchi bo'layotganlarga yaxshi tanlov bilishimcha, nimaki pozitsiya bo'yicha 2 euro yurgani 79180 km yurgan ekan. Narxi 8100 dollar narx so'ralyapti. Mashina starali, chiroyli, gaz o'rnatilgan avtomashinaga. Qo'shimcha rasxodlari qilib bergan. Endi narxi ham 8100 dollar narx so'ralyapti. Egalari bilan bog'lanib to'liq ma'lumotlarini olib bor baraka talash tortishni olishlar ham mumkin azizlar. Xo'p, yangisidan minaman deganlarga, mana yangisi ham bor ekan. Salonda uyga kelgan hech qanaqa o'zgarish yo'q. 2020-yilda chiqqan salondan ham. Pozitsiya bo'yicha 2 9850 dollar narx so'ralyapti avtomashinaga. Avtomashina o'sha uyda turibdi. Mashina yangi, salondan uyga faqat naqdga sotiladi, variantga imkoniyati yo'q ekan. Endi barterga o'zlari ham bir bog'lanib kelishlaring mumkin qadrdonlar. Yangini ham, lekin salonga qaraganda narxi yaxshi, xudo xolasa. Nexia 3 ishqibozlari uchun aslida mana Nexia 3 avtomashinamiz navbatdagisi. Pozitsiya bo'yicha 2, 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 49000 km yurgan. Real oladigan odam telefon qilsin deb iltimos qilishyapti. 7700 dollar narx so'ralyapti aslida. 2018-yil ikkinchi pozitsiya 49000 yurgan. 7700 dollar narx so'ralyapti, kami bor. To'liq ma'lumotlarini yana o'sha gap 624-0941-92 bilan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol to'liq ma'lumotini olib, talash tortish qilib olishlaring mumkin aslida. Xo'p, mana 4-chi pozitsiya avtomat. O'sha obloshkada ko'rgan avtomashinalaring 2017-yilda ishlab chiqarilgan 63000 km yurgan avtomashina. 63000 endi hech qancha bas. Gaz o'rnatilgan avtomashinaga
Muhimi narxi ancha yaxshi bu avtomashinani, o'sha yolg'oni yo'q, xudo xolasa 6800 dollar narx so'ralyapti bu avtomashinaga. Bejvi salom. Boshqa rasmlari yo'q ekan. Ma'lumotlari hozirroq yozib beringa. Saloni bejvi ekan, o'sha birinchi chiqqan avtomatlardan, lekin uncha yurmagan avtomashina. Hali minsa mingidagi mashina. Xo'p, undan keyingisi ham 2015-yil Nexi 2-ni men to'g'risi yaqinda buni narxda ko'rmadim. Shuning uchun sizlarga taqdim etishga harakat qildim. 2015-yil ishlab chiqarilgan, yurgan haqida ma'lumot berilmagan. Lekin avtomashina holati yaxshi, lekin narxi 5400 dollar narx so'ralyapti. Gidrolika rul deyilyapti. Holati yaxshi avtomashinani, salon holatlari ham chiroyli, chexollar taqib berilgan. Gaz o'rnatilgan, o'rnatilmagani haqida ma'lumotimiz yo'q bizi. 5400 dollar. Ekranda raqamlarga qo'ng'iroq qilib, to'liq ma'lumotlarni olib, so'dalashlay mumkin. Xo'p, 2010-yil ishlab chiqarilgan, shu Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2-pozitsiya deyilyapti, lekin best bu avtomashina. Xo'p. 172 000 km yurgan, rangi qora ko'rtirganlar yozdi. 3300 dollar narx so'ralyapti bunga. Kamini qilib berishdan xudo xolasi. Matiz 5 sotiladi, faqat naqdga 4 ta detallik rasiyasi bor ekan. Lekin 172 000 yurgan. 3200 dollar narx so'ralyapti. 3000 ning pastida, 3000 ning atrofida berilsa xudo xolasi. Matiz minaman niyat qilgan odam uchun bo'ladi. Xo'p, undan keyingisi endi Matiz best qimmatrog'idan yili yangi yurgani ham hozirroq. 2017-yil ishlab chiqarilgan, uni ko'rib turganlar endi. Avtomashina lyuks konditsioner. Matiz best. Holati yaxshi, 27 ming km yurgan aytib o'tdim. Lekin narxi o'sha o'ziga yarasha. 5400 dollar narx so'ralyapti. Kamini egalar bilan bog'lanasiz, uni gaz ustanovka qilingan ko'rdinglar. Mashina holati yaxshi, shu Matizda o'zini muxlislari bo'ladigan bo'lsa, olib minilsa bo'ladigan narsa yangi avtomashina. Ekranda raqamlarini qoldirdim, bemalol bog'lanib, to'liq ma'lumotlarni olib, so'dalashlay mumkinsizlar. Xo'p, mana sariq Matiz meni kira qilib o'ylab oqaman deganlar uchun, mana 2006-yil ishlab chiqarilgan. 250 000 km yurib olgan, lekin xo'p, narxi shunga yarasha 2700 dollarni ko'rib turganlar endi. Kojinli salon. Ekranda raqamlarga bog'lanib, to'liq ma'lumotini olib, savdolash sotib olishlar mumkin azizlar. Biz esa sizlarga bozorlarni berishini Allohdan so'rab qolamiz. I davom etishda davom etamiz do'stlar. Keyingi avtomashinamiz o'sha aytib o'tganim, pul toparlardan ham. Sizlarga e'tiboringizga taqdim etishga harakat qilaman. Sprinter avtomashinasi Mercedes-Benz Sprinter 2015-yil ishlab chiqarilgan, dizel motorli, gaz o'rnatilmagan. Faqat yukka mo'ljallanganidan narxi 17 000 dollar narx so'ralyapti azizlar. Narxi 17 000 dollar. O'sha yuk toshib pul topaman degan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, shu sprinterlardan chiqaring so'ragan obunachilarimizga xohlasa ma'qul kelib sotib olishsa, biz undan juda ham xursand bo'lamiz. Aslida undan keyingi avtomashinamiz Hyundai Starex H1 degan ekan. H1. Endi men to'g'risini aytsam, bular pozitsiyalariga tushunmayman. Yuk tashishga mo'ljallanganidan 2013-yil ishlab chiqarilgan, yurgan haqida ma'lumot berilmagan avtomashina, motori dizel motorda. Ko'rib turganlarni ham, yukxonalari ham chiroyli holatda, tomlariga bagajnik uchun dugalar qatirilgan. Xo'p, narxi 14800 dollar narx aytilyapti azizlar. Kamini egalar bilan bog'lanib, to'liq ma'lumotlarini olib, savdolash sotib olishlar mumkin qadrdonlar. Biz esa davom etishda davom etamiz azizlar. Xo'p. Keyingi navbatdagi avtomashinamiz Kia Bongo avtomashinasi, o'sha o'zimizda.
yaxshilab yuk tashiyotgan avtomashina hozir 2010-yil ishlab chiqarilgan yanidan ekan, yurgani haqida ma'lumot berilmagan. Ya'ni 2010 holati zo'r deyilyapti. Rangi ko'k, radnoy ekan klassikasi. Sepilgan, chizilgan, qirilgan joylari yo'q deyilyapti. Kelishilgan narxda 10 ming dollar narx aytilyapti. Aslida kami bor ekan. Xudo xolasa egalari bilan bog'lanib sudalashlash mumkin buni ya. Kelishilgan narxda deyilyapti endi. Mush partariga ko'rinishlari xudo xolasa chiroyli narxlar nimasi? Oldi ko'rinishlari hamma yo'g'i yaxshi. Aslida bugungi videoroligim shulardan iborat edi. Shu yergacha ko'rgan o'zim mashaddi obunachilarim yalog'ida minnatdorchilik bildiraman. Allohdan jonlarini sog' qilsin, shu musofirda ishlayotgan do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa. Alloh kuch quvvat bersin hammalariga. O'sha yaxshi tilaklar bildirib qolaman. Tinchlik, sog'lik, xotirjamlik sizlarga hamisha hamroh bo'lsin do'stlar. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar.